Hurmatli kuzatuvchilarimiz, qaranglar, sizlarga hozir Kartli brend tomonidan chiqarilgan shunaqangi staylerimizni ko'rsatamiz. Buni funksiyalariga bitta alohida e'tibor berasizlar. Shundagina yoqqaninglarda bemalol, mana qaranglar, hozir mana shunaqa qizlar uchun ishlaydigani chiqib turibdida. Shundoq bossanglar, qaranglar, bolajonlar uchun ishlatsanglar bo'ladi. Shundoq bossanglar, mana мужской sistemasi o'ziniki yonadi. Buni Dysonda ham даже bunaqa funksiya yo'q. Greenleaf ofisimizdan shunaqa staylerimizdan xarid qilsanglar bo'ladi. Endi sizlarga hozir jingalak qiladiganini ko'rsatamiz. Qaranglar, qanaqa zo'r qilib beradi. Bitta alohida e'tibor berasizlar o'zinglar. Mana ko'rishinglar mumkin, qaranglar. Shunaqa zo'r, sifati zo'r chiqazilgan. Greenleaf ofislarimizdan bemalol kelib xarid qila olasizlar. Qizimizdan sochlariga qilib ko'rsatamiz sizlarga. Jingalak qilishga o'zinglar bitta alohida e'tibor berasizlar. Sal uzoqroqdan oling. Qizlar, qaranglar, qanaqa zo'r jingalak qilib beradi. Hali bularni ochganinglarda yana ham zo'r turadi. Mana sizlarga hozir yana qilib olib ko'rsatamiz. Qaranglar. Bularni har xil насадка lari bor, o'zinglar olganinglarda ishlatib ko'rsanglar bo'ladi. Sizlarga hozir mana ko'rsatib o'tamiz. Qaranglar, qanaqa zo'r jingalak bo'ladi. Ko'rasizlarmi? Greenleaf ofislarimizdan kelib bemalol xarid qilib olasizlar.